Kıymetliler Aksakal, Cenab-ı Prezident, Kışlak Hocaligi'nde hazır gibi olayken daramatlı 20 yıl aldım doğganımda, ben daramat alardım. Farzandlarımda mülk kaldırıp giderdim. Bu hakikat. Şu üçe narsalarda kim kıladı o zaman? Kim bana tasavvur kınar, kim kıladı? Tadbirkar kıladı. Eğer Farg'onada tadbirkar islohotchi bo'lsa, islohot qiluvchi ijro organ rahbarlari ham o'rganadi ular. Jamiyat o'zgaradi, muhit o'zgaradi. Mana shunda natija bo'ladi. Oltariqni uzumini zo'rligini butun dunyo biladi. Va xo'sh shuni 2 3 4 barobar ko'paytirib eksport qiladi. İnsoblı, adolatlı, haqqoniy muhit tug'ilsa, o'shanda natija bo'ladi. Mumkin ekanki qisadigan gaplar ko'p-ko'p paydo bo'layapti. Shuning uchun shu mumkin ekanini amalda mumkinligini isbot qilayotgan rahbarlar bizga do'st, biz bilan hamkor, biz bilan yelkatosh yo'limiz bu. Koreyadan mutaxassislarni olib kelib, programmasini qilsak, o'quv dasturlarini qilsak, bizni domlalar ham salgina ularga qarab o'zgaradi, ko'proq kitob o'qiydi. Faqat va faqat yaxshiliklar bo'lsin. Ana shu yaxshiliklarni hammamiz guvohi bo'lib, jonajon vatanimizni ertangi kunini ko'rish, farzandlarimizni komolini ko'rish, faqat tinchlikda uchrashish hammamizga nasib qilsin.